Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Sizlar bilan yana men har doimgidek Aslbek o'z kanal admini Aslbek bo'laman. Azizlar, bugun haftaning seshanba kuni 7-sentyabr Farg'ona viloyati Toshloq tumanida biz, ya'ni o'zimning uyimda. Ko'pchilikni talablariga binoan Tojikistonni toza hisori bo'g'oz soliqlaridan bo'lsa olardim degan aka uka va opa singil va qadrdonlarimiz uchun qo'ylarimiz keldi. Soni 150 ta. Agarda bu qo'ylarimizga qiziqqan bo'lsangiz, mana shu opisaniyada raqamlarga doimo sizni qo'ng'iroqlaringizga biz javob berib boramiz. Optim narxlarda birinchi qo'ldan olaman degan akalarimizga mana shu qo'ylarimiz haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz. Albatta, bizni videomizni oxirigacha ko'rib, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar va videomiz yoqsa like tugmasini ham eslatadigan umiddaman. Kanalimizga mehmon do'stlarimiz o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kiritib borayotgan videoroliklarni birinchilardan bo'lib tomosha qilib borishlaringiz mumkin sizlar. Bo'lmasan, sizlarni ko'p kutirmagan holatda biz videolarimizni boshladik. Canavarlar. Azlar ko'rib turganlaringizdek, mana biz videolarimizni boshladik. Juda ham chiroyli holatdagi qo'ylarimiz keldi. Ya'ni birinchi, ikkinchi tug'ma soliqlarimiz soni 150 ta. Bu qo'ylarimizni uy sharoitida boqib, nasl olib, mana shu qo'ylarimizni ko'paytiraman degan aka-ukalarimiz uchun maxsus qo'ylarimiz oldi uji mana tug'ishni boshladi. Azizlar, ko'rib turibsizlar, uji bu qo'ylarimiz uji tug'ishni boshladi. 2 oy, 3 oy ichida mana shu qo'ylarimiz butunlay tug'ib bo'ladi. 150 ta qo'yimiz uji 2 oy, 3 oy davomida 300 ta bo'ladi. Agarda bu qo'ylarimizga qiziqqan bo'lsangiz, mana shu opisaniyadagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qilinglar. Xudo xolasa sizlarga kelishtirilgan narxlarda, optim narxlarda birinchi qo'ldan sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Bu qo'ylarni hech qanday bozordan boshqadan olinmaydi. Biz o'zimiz optim olib kelamiz va sizlarga birinchi qo'ldan optim narxda yetkazib berishga harakat qilamiz azizlar. Ko'rib turganlaringizdek, qo'ylarimizga ortiqcha mehnat talab qilmaydi. Bu hisori qo'ylarimiz o'zi simjun, o'zi junini tulaydi va o'zi junini olishingiz ham shart emas azizlar. Qo'ylarimiz yoshlariga kerak emas, yoshlari 2 yashar, 3 yasharli qo'ylarimiz. Ya'ni birinchi, ikkinchi tug'ma soliqlarimiz. Sizlarga hozir bir qator qo'ylarimizni tishlarini haqida ham ma'lumot berib o'tib ketamiz va tishlarini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana shuni o'shanda. Mana shuni. Ha, srednisidan o'shanglar, mana shuni ochinchi. Mana azizlar, 2 yasharli qo'yimiz, ya'ni birinchi tug'ma qo'yimiz. Hali tug'magan soliqimiz mana. Uji junini tulashni boshlayapti. Mana bu mana Edelweiss qo'ylarimizdan, bir 7 ta 8 ta Edelweiss'lardan kelgan mana dumbani qaranglar. Qo'chqorning dumbasi dam oladi bu qo'yimizga mana. Uzunligi. Yoshini ko'rsating. Mana azizlar, ikkinchi tug'ma, ya'ni 4 yashar, 4 ta tishi bor. 2 yillik qo'yimiz mana azizlar. Ikkinchi qorniga bo'g'oz. Xudo xolasa bu qo'ylarimizni olsangiz baraka topadigan qo'ylarimizdan azizlar. To'g'risi bitta jentra mimimani mana shu qo'ydan bir 50 ta boqaman degan akalarimizga mana shu qo'ylarimizni ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Xudo xolasa bu qo'ylarimizni hozirda bir 50 tasini olib boqishni boshlasangiz, uje 2-3 oy davomida 100 taga chiqadi. Sababi 1 milliondan sotganingizda ham qo'zilarini uje 50 million uje sizga foyda. Ya'ni 50 millionga yana bir 15 ta 20 ta mana shuni qo'ylarimizdan olib boqib qo'yadigan bo'lsangiz, xudo xolasa sizga yillik daromad bor-da sizlar. Shuning uchun sizlarga imkon qadar zo'r-zo'r 500 ta, 1000 ta, 1.5 ming ta qo'ydi ichidan nomeradin. Juda ham chiroyli holatdagi yosh qo'ylarimizga aldanib qolmanglar. To'g'risi mana shunday holatdagi yosh katta, biz 8 ta, 10 ta tuqqan soliqlarni ham olib kelib arzon narxlarda qo'yishyapti. Lekin agarda sizlar xo'p, masalan yosh kattasi ham bo'laveradi mana shunday holatdagi desalarni 2 million, 2 million 200 ming so'mdan 500 ta desalaring, 500 ta, 1000 ta desalaring, 1000 ta olib kelib berishga harakat qilaman mana shunday qo'ylar. Shuning uchun biz sizlarga sal jicha narxni qimmat sotayotgan bo'lishimiz mumkin, lekin biz o'zimiz ham arzon olmayapmiz, chunki yoshlik hisobiga. Bunday yoshlik qo'llarni to'g'risi hech kim zotini chiqarmaydi. Shuning uchun imkon qadar biz sizlarga olib kelyapmiz, faqatgina zot olib mana shu qo'ylarimiz ko'payishi uchun azizlar. Bir 10 ta 10 tadan mana shu qo'ylarimizni bolasini oladigan bo'lsangiz, xudo xolasa keyin ham 10 ta bolasini olganingizdan keyin olib chiqib sotsangiz, bozorda sizni yoshi katta qo'y ekan degan
fikirler ya ki oşu savdogarlar yosh katta ekan deb sizni muyumingizni pastga urmaydigan holatdagi qo'ylarni sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Agarda bu qo'ylarimizga qiziqqan bo'lsangiz, opisaniyadagi raqamlar doimo sizni xizmatingizda va albatta endi bu qo'ylarimizni ming maqtaganimiz bilan asosiysi narxini ayting degan akalarimizga 2 million 400 ming simdan 3 million 500 ming simgacha bo'lgan holatdagi qo'ylarimiz bor. Kelasiz xohlagan tanlagingizga qarab turib narxini kelishaveramiz. 2 million 400 mingdan 3 million 500 ming so'mgacha bo'lgan holatdagi qo'ylar, ya'ni har xil qo'yug'i suyug'i, arig'i semizi degandek, xudo xolasa sizlarga optim narxlarda yetkazib berishga harakat qilamiz. Agarda qiziqdim, xudo xolasa bu qo'ylardan bir 100-200 talab boqib, musofirda qachongada ishlayman. Faqatgina mana shu qo'yni boqib, uyda bolachaqam bag'rida xudo xolasa mana shu qo'ylardan boqaman degan ekanlarimizda, hozirda imkoniyatingiz bo'lmasa, bir donadan like kutib qolaman. Sababi like hech qanaqa sizdan pul yoki mablag' yoki ortiqcha mehnat talab qilmaydi. Faqatgina mana shu videomiz kengroq tarqab, ko'proq obunachilar yig'ishga sizlar yordam qilgan bo'lasizlar, xolos azizlar. Azizlar, albatta 2 million 400 ming so'mdan 3 million 500 ming so'mgacha bo'lgan holatdagi qo'ylarimiz. Agarda qiziqqan bo'lsangiz, hoziroq mana shu opisaniyadagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar. Xudo xolasa sizlarga O'zbekiston bo'yicha dastavkalarni sizlarga kelishilgan holatda yetkazib beramiz. Albatta agarda misol yaxshi ko'rmayapman, bir 10 ta 20tasini ajratib bir syomka qiling desalaring, biz sizlarga o'sha 10 ta 20tasini olib alohida cho'tkilardan ajratib syomka qilib sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Xudo xolasa dastavkalarimiz kelishilgan holatda bor. Qo'ng'iroq qilinglar, narxini kelishamiz. Xudo xolasa bu qo'ylarimizni olib boqinglar imkon qadar. Emlamalariga keladigan bo'lsak, barchasini emlamalari bo'lgan. Xudo xolasa bemalol endi 1000 ta qo'y boqqanda Mitxonda tala sharoitida emlamasini qilmay boqmaydi. Shuning uchun xotirjam yeb ichishi tanjoni sog'ligiga bir hafta garantiyasini beramiz. Xotirjam bo'lasiz. Agarda yemasa, ichmasa yoki bir aybi bo'lsa, bemalol bizga qo'ng'iroq qilsalaring, o'rniga boshqa almashtirib ketish imkoniyatlari bor, xudo xolasa sizlar. Agarda qo'ylarimizga qiziqqanlar, mana shu opisaniyadagi raqamlarda agarda bizni musofirda kuzatib turgan aka-ukalarimiz va opa-singillarimiz bo'lsa, bizga qo'ng'iroq qilib tusha olmasangiz, faqatgina ijtimoiy tarmoqlar orqali ham Telegram, WhatsApp, Imo shu ijtimoiy tarmoqlar orqali ham bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Biz sizlarga imkon qadar javob berishga harakat qilamiz azizlar. Mana qo'ylar. Jonavorlar mana. Asosiysi qo'yda qarisi va yoshiga aldanib qolmanglar. Yoshini olinglar, xudo xolasa kelajakda mana shu qo'ylarimiz 10 tagada bola olsa bo'ladigan qo'ylarimiz mana. O'zi aslida qo'ylardan 20 tagada bola olsa bo'ladi, lekin minimalki 10 ta bola olsangiz uji yetadi. Ag'aga bemalol qassobga topshirasizmi yoki bozorga olib chiqib bolasini sotib olsangiz ham yana 2 ta 3 tagadir keyin bola olish mumkin mana shu qo'ylarimizdan. Qarigan holatida ham. Azizlar, sizlarga qo'ldan kelgancha mana shu qo'ylarimiz haqida ma'lumot berib o'tdim. Agarda videoda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savolni kommentariyga yozinglar. Biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek Uz kanali admini Asilbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizdan uzoqlashmang, biz hali qaytamiz. Mana qo'ylarni bombasi mana udarlaridan olaman deganlar uchun maxsus mana. Bunaqasi hali bo'lmagan. Farg'ona viloyatida bir donagina mana 150 ta bunaqa zo'r sog'liqlar keldi mana azizlar. Shoshilinglar, xudo xolasa bular optim narxlarda mana. Haqiqiy kashdan svet o'zi simjun o'zi tuladigan qo'ylarimizdan.
Mm-hmm.